Assalomu alaykum. Mobilizatsiya e'lon qilingandan keyin rossiyaliklar turli mamlakatlarga qochib ketayotgani haqida videolar tayyorladik va sizga ma'lumotlar yetkazib boryapmiz. Navbatdagisi. Puldor rossiyaliklar Putin e'lon qilgan safarbarlikdan qochish uchun mamlakatdan xususiy samolyotlarda uchib ketishyapti. Ular bitta joy uchun 1 million 200 ming, 1.5 million rublgacha to'lashmoqda, ammo mana shunday yuqori narxda ham barcha xohlovchilarga joy topilmayapti. Deb yozyapti The Guardian. Your Charter kompaniyasi direktori Yevgeniy Bykov vaziyatni mutlaq telbalik deb atadi. Uning so'zlariga ko'ra, xususiy samolyotlarga bo'lgan talab kuniga 50 tadan 5 mingtagacha oshdi. Kompaniya barcha xohlovchilar uchun joy topib bera olmayapti. Shu sababli talabni qondirish va narxni pasaytirish uchun yirikroq samolyotlarni ijaraga olishmoqda. Ammo muammo yana shundaki, xususiy samolyotlar bilan shug'ullanuvchi Yevropa firmalari sanksiyalar tufayli Rossiya bozoridan chiqib ketgan. Kompaniyalar o'z xodimlarini olib chiqib ketish uchun butun reysni ijaraga olgan holatlar ham bor. Rossiyaliklar asosan vizasiz kirish mumkin bo'lgan Armaniston, Turkiya yoki Ozarbayjonga yo'l olishmoqda. Henley & Partners kompaniyasi ma'lumotlariga ko'ra, 2022 yil oxiriga borib, millionerlarning 15%i urush sababli Rossiyani tark etishi mumkin. 21 sentyabrda Rossiyada safarbarlik e'lon qilinganidan so'ng mamlakatning quruqlikdagi chegara punktlarida bir necha kunlik navbatlar paydo bo'ldi. Gruziya, Qozog'iston, Mo'g'uliston va Finlandiya bilan chegaralarda tirbandliklar yuzaga keldi. Shuningdek, rossiyaliklar yaqin kunlar uchun vizasiz mamlakatlarga barcha aviachiptalarni sotib olishdi. 25 sentyabrdan aeroportlarda rossiyaliklarga chegarani kesib o'tishga rad javobi berish holatlari qayd etilmoqda. Shu kundan Rossiya Federal Xavfsizlik Xizmati chegarachilari Rossiya aeroportlarida safarbarlikka chaqiriluvchi odamlarning ro'yxatini olishni boshladi. Rossiya nashrlari yozishicha, DXR, LHR va Kherson hamda Zaporizhzhia oblastlarida o'tkazilgan referendumlar natijalari e'lon qilingandan keyin safarbarlik yoshidagi erkaklarga Rossiyadan chiqishni cheklash rejalanmoqda. Taqiq 28 sentyabr kuni joriy etilishi mumkin. 26 sentyabr kuni Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov chegaralar yopilishi haqida hech narsani bilmasligini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, hozirda bu borada hech qanday qaror qabul qilinmagan. Oxirgi rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 21 sentyabrdan buyon Qozog'istonning o'ziga 98 mingga yaqin rossiyalik o'tgan. Rossiya-Gruziya chegarasidagi Verxniy Lars nazorat punktida har ikki yo'nalishda 37 mingdan ortiq transport va 115 mingdan ortiq odam harakatlangan. Rossiya-Finlandiya chegarasini 20 mingdan ortiq rossiyalik kesib o'tgan.